Hozirgi zamondagi ota-onalarga qilinadigan eng katta yaxshilik nima bilasizmi? Bu pul. Pul. Ota-onangizga pul berib turing. Deb issiq non, issiq somsa, shashlik olib boravermasdan issiq pul berib ko'ring-ya. Issiq pul bering-ya. Pulni ham issig'i zo'r bo'ladi. Olib borib shundoq qurug'idan solib qo'ying-ya, zo'r bo'ladi. Chunki hozir shashlik, nonlar bor-u, noyob narsa emas. Pul bo'lsa hamma yo'lda topsa bo'ladi. Keyin hozirgi ota-onalar avvalgidek emas. Hozirgi ota-onalar qayerda restoran bor, choyxona qayerda juda yaxshi bilishadi va nimani olishni ham juda yaxshi biladi ular. Qayerdan nimani olishni ham biladi. Siz pul berib qo'ying, o'zlari biladi nima olishlikni. Va hozirgi ota-onalarda bor-u, kassalari bor, gaplari bor. Siz pul berib turing o'sha gaplarga, kassalariga. Va yana pul beringga ota-onangizga. Ishonavering, kulib yoradi. Xursand bo'lib ketadi. Pul beringga baquvvat bo'ladi. Pul beringga sog'lom bo'ladi. Gaplari butun bo'ladi. Pul berib turing ota-onangizga. Nima dedinglar ota-onalar? Gapim to'g'rimi? Shu videoga ota-onalar bir like bosib yuboringlar, shoyat o'g'linglarga yetib borsa.